Assalomu alaykum, hurmatli talabalar. Bugun sizlar bilan 3DMax bo'yicha darslarimizni yana davom ettiramiz. Bugungi darsimizda nasib qilsa sizlar bilan nusxalash va nusxalash turlari hamda biror bir obyektni biror bir obyektga nisbatan holatini o'zgartirish va akslantirish instrumentlari haqida so'z yuritamiz. Obyektlarni yasab olish o'rganganimizdan so'ng obyektlar ustida birinchi ishlarni olib boramiz. Bu obyektlardan nusxa olish. Buning uchun standart primitivlarga kiramiz va biror bir obyekt chizib olamiz. Misol uchun choynak. Nusxa olish bizda ikki xil yo'l bilan qilinadi. Birinchisi obyektni siljitgan holda, ikkinchisi obyektni turgan holatida nusxa olish. Bu qanday bajariladi? Birinchi bo'lib obyektni tanlaymiz. Tanlanganimizdan so'ng o'ng knopkani bosib paydo bo'lgan oynadan clone komandasini topamiz. Bizda kichik oynacha chiqadi. Bizda nusxa olish turlari berilgan. Bu copy, instance va reference deb belgilangan. Biror birini tanlab OK tugmasini bosamiz. Hech narsa o'zgargani yo'q. Ammo umumiy belgilashdan so'ng bizda ikkita obyekt belgilanganligini ko'rishimiz mumkin. Buni bilish uchun biror bitta obyektni tanlaymiz va chekkaga suramiz. Uning ostida ikkinchi obyektimiz paydo bo'ldi. Bu siljitmagan holda nusxa olish ko'rinishi. Ana endi siljitgan holda nusxa olish uchun biz obyektimizni tanlaymiz. Shift tugmasini bosgan holda choynagimizni suramiz. Bu yerda qo'shimcha oynacha paydo bo'ldi. Number of copies. Demak, biz qilgan nusxadan bizga nechta nusxa kerakligini so'ramoqda. Biz ikkita deymiz va OK tugmasini bosamiz. Bizda 3 xil choynak paydo bo'ldi. Ana endi nusxalash turlarini ko'rib chiqish uchun bulardan ham bir nechta nusxa olamiz. Copy usulida 2ta. Instance yo'li bilan 2ta. Va reference ko'rinishida 2ta. Bir-biridan ko'rinish jihatidan hech qanaqa farqlar yo'q, ammo struktura va parametrizatsiya jihatidan bir-birligidan farq qilishadi. Demak, copy usuli bilan nusxalarimiz bular bir-biridan to'laqonli mustaqil obyektlar hisoblanadi, ya'niki bitta nusxani tahrirlash boshqa birlariga ta'sir o'tkazmaydi. Ikkinchi ko'rinishdagi nusxalash bu instance ko'rinishi. Bu nusxalash turida har bir nusxalangan predmet, obyekt, detal bir-biriga tobe bo'ladi. Ya'niki bitta o'zgartirilgan obyekt boshqalarga ham o'z ta'sirini o'tkazadi. Uchinchi ko'rinishdagi nusxalash bu reference nusxalash deyiladi. Bunda bitta asosiy nusxa va original deb nomlaymiz va unga tobe nusxalar, ya'ni kopiyalar. Farqli jihati faqatgina
original obyektni parametrlar mavjud bo'ladi. Unga tobe obyektlarda parametrlar esa yo'q. Undan tashqari modify bo'limida bizda obyektga ishlatilgan modifikatorlar ro'yxati turadi. Mana bu ro'yxatda tip deb nomlangan bo'lsa, copy turdagi nusxalashda mana bundan ko'rinishda bo'lsa, instance turdagi nusxalashda ular birmuncha o'zgaradi. Ya'niki obyekt nomi, obyekt turi qalin shriftlar bilan yoziladi. Reference ko'rinishda bo'lsa, original obyektda bu ko'rinish qoladi, ammo unga tobe bo'lgan obyektlarda unusdan qalin chiziq chiziladi. Bu narsa nimaga kerak? Ya'niki biz original ko'rinishdagi obyektni o'zgartirganimizda unga tobelari ham o'zgaradi, ammo lekin unga tobe obyektlarga nisbatan alohida modifikator ishlatgan taqdirimizda bu undan boshqa obyektlarga o'z ta'sirini o'tkazmaydi. Misol uchun biron bir modifikator ishlatib ko'ramiz sizlar bilan. Bu simetriya modifikatori. Ko'rib turibsizlar, simetriya bu choyningizga ta'sir qildi. Qolgan obyektlarga ta'sir qilmadi. Ana endi shu modifikatorni originalga berib ko'ramiz. Uchala choynak o'zgardi. To'laqonli o'zgarish sezishili uchun originalga berilgan modifikatorimni biroz o'zgartiraman. Z oqi bo'yicha 45 gradusga buraman. Va natijada menda original va unga tobe bo'lgan choynakda ikkita jo'mrak paydo bo'ldi. Alohida modifikator berilgan choynakda bo'lsa 3ta jo'mrak paydo bo'ldi. Bu nusxalash va nusxalanish ko'rinishlari. Ana endi sizlar bilan biror obyektni ikkinchi obyektga ta'siri, ya'ni biror bir obyektni ikkinchi obyektni ustiga qo'yish kabi narsalarni ko'rib chiqamiz. Buning uchun biz biror bir box chizib olamiz. Va uni oldiga biron bir boshqa 3D obyektni chizib chiqamiz. Ko'rib turganingizdek, sahnamizda juda ko'p narsalar paydo bo'ldi. Ba'zi birlari biz uchun ishlash uchun kerak. Ba'zi birlari ortiqcha, ammo ular ham sahnada turishi kerak bo'lgan obyektlar. Shunda holatda biz o'zimizga kerak bo'lgan obyektlarni izolyatsiya qilishimiz mumkin. Buning uchun biz Alt va Q tugmalar birikmasini bosamiz. Biz belgilagan obyektlar izolyatsiya holatiga o'tadi va qolgan obyektni bizga ko'rinmaydigan holatga o'tadi. Ana endi obyektlarimizni biz boksimiz ustiga qo'yish uchun bizda ikki xil yo'l mavjud. Birinchi yo'li bu Align, ikkinchi yo'li bo'lsa Select and Place instrumentlari. Birinchi Select and Place ko'rib chiqamiz. Sferamiz tanlaymiz.
kurup turgan elde sferani pivoti, ya'ni bazaviy nuqtasi uni markazida. Bu narsa bizga biroz xalaqit berishi mumkin. Select and place knopka instrumentini yoqamiz. Va sferamizni olib box ustiga olib o'tamiz. Buna yuqorida aytib o'tganimdek, pivot markazi bo'lgani uchun bu narsa bizga xalaqit beryapti. Ortga qaytamiz, Ctrl Z va Select and Place instrumentini ustiga olib borib, ustxonchani 10 tugmasini bosamiz. Va Use Base as Pivot deymiz, ya'ni uni tek qismini pivot sifatida ko'rish kerakligini instrumentga tushuntiramiz. Va boshqatdan Select and Place komandasiga kiramiz, sferamiz tanlaymiz va boksim ustiga olib o'tamiz. Sferamiz boks ustida turibdi. Ikkinchi yo'li bo'lsa, bu origin usuli. Uning uchun biz birinchi obyektimizni tanlab olamiz, ya'ni harakatlanishi kerak bo'lgan obyektimizni va origin tugmasini bosamiz. Undan so'ng obyektni qaysi obyektni ustiga qo'ymoqchi bo'lsak, ana o'sha obyektni tanlaymiz. Bu bizda boksimiz. Va bizda kichik oyna chiqadi. Ana shu oyna orqali endi boshqaramiz buni. Birinchi navbatda bizga qaysi o'q bo'yicha harakatlanish kerakligini belgilab olamiz. Biz boksimizni markaziga qo'ymoqchimiz, shuning uchun birinchi bo'lib X va Y o'qlari bo'yicha uni sozlab olamiz. Berilgan obyektni kelasini markazida qo'yamiz. Shunda choynakka va boks markazlari bitta nuqtada turibdi. OK tugmasini bosamiz va yana origin knopkasini bosamiz va boksimizni belgilaymiz. X va Y bo'yicha bizda markazga kelgan, shuning uchun bu o'qlarni o'chiramiz va Z o'qini yoqamiz. Ana endi choynakka eng minimal qismi, ya'ni tank qismi boksimizni maksimal qismiga, ya'ni ustki qismiga tegib turishimizni ko'rsatamiz. Current objectda minimum, target objectda maksimum ko'rsatamiz va OK tugmasini bosamiz. Ana shunday yo'l bilan biz ikki xil uslubda ikki xil obyektni bitta obyektni ustiga chiqardik. Keyin ko'rib chiqadigan instrumentimiz bu mirror deb nomlanadi, ya'ni akslantirish. Buning uchun top ko'rinishga o'tib olamiz va biror bir obyekt chizamiz. Misol uchun choynak. Nom uchun doim aynan choynak, chunki doimiy biz ko'rib o'rgangan narsa bo'lsa-da, ammo geometrik jihatdan takrorlanmas formaga ega va biror bir instrumentda yoki modifikator unda qo'llaganda rezultat bittada ko'zga tashlanadi. Choyni chizib oldik. Ana endi choyni tanlaganimizdan keyin mirror instrumentini yoqamiz. Bizda mirror oynasi chiqdi va sezgan bo'lsangizlar agar choynagimiz o'z holatini o'zgardi. Bunga sabab bizda akslantirish o'qida X o'qi turibdi va aynan shu o'qqa nisbatan u o'zini oldingi holatidan aksil holatga o'tdi. Bu holatda biz boshqa o'qlarda sinab ko'rishimiz mumkin. Y yoki Z o'qi bo'yicha yoki bo'lmasa ikkita o'qda barobar ko'rishimiz mumkin. X, Y, Z va Z, X o'qlari bo'yicha. Bundan tashqari bizda nusxalash turida no clone turibdi. Biz uni copy instance
yo referans ko'rinishiga o'tkazish mumkin. Bu holatda birinchi chizilgan choynagimiz o'z holatida qoladi va uni nusxasiga biz belgilagan o'zgartirishlar kiritiladi. Va oxirgi bo'lim offset deb nomlangan, ya'ni original choynakdan biz olayotgan akslangan nusxa choynagimiz qancha masofaga qochishi. Bizda 2 o'q bo'yicha belgilangan uchun u 2 o'q bo'yicha harakatlanyapti. Biz 1 o'q o'tkazgan bo'lsak, u 1 o'q bo'yicha harakatlanishni boshlaydi. E'tiborli jihati, agar biz instance ko'rinishida obyektimizni nusxalasak, ularning ko'rinishi 2 xil bo'lsa-da, ammo ular bir-biriga tobelik holatda qoladi. Shuning bilan bugungi darslarimiz o'z nihoyasiga yetdi. Keyingi darslarda ko'rishguncha xayr, salomat bo'linglar.